olgani oltin bo'lsin, suygani xotin bo'lsin, birinchisi o'g'il bo'lsin, ikkitasi to'la pul bo'lsin, ko'paytirsin o'g'il qizini, Allohim asrasin o'zini, ichib endi xotinni urmasin, bugundan boshlab begona qizlar bilan yurmasin, kelin posha damlasin oldiga choyini, qaytarmasin royini, umrini aylasin ziyoda, maishat qilib yashasin dunyoda deya niyat bildiramiz. Fazliddinjon ukam, nasib qilgan yoringni ko'zlarini yoshlatma. Shu bugundan shu kelinga boylanding, ro'zg'or degan katta bir kompaniyani boshlig'iga aylanding. Endi ukaginam har tong erta turib, yarim tunda uyga qaytasan. Qilgan ishing atchotini kelin poshshaga aytasan. Tinchlik istab, goh yerda goh oydasan. Shu bugundan shu kelinga boylanding, ro'zg'or degan katta bir kompaniyani boshlig'iga aylanding. Ukaginam yaxshilab bir o'ylab ko'r, boshni qashla, g'amlarni ech, boshqa firmachalar bilan bugundan boshlab kontrakt tuzishni tashla, o'zingni firmangda odam ko'paytirishni boshla. Shu bugundan shu kelinga boylanding, ro'zg'or degan katta bir kompaniyani boshlig'iga aylanding. To'ylar yaxshi kunlar muborak bo'lsin deya kuyov dushaniga bitta chiroyli qarzakni qarzillatib chalib qo'yamiz. To'ylar yaxshi kunlar muborak bo'lsin do'stlar. Choyxonaga choy kerak, sevishganlarga joy kerak, soch tarashga taroq kerak, ulfatlarga aroq kerak, qizlarga ummon kerak, bolalarga hammom kerak, lotereyaga omad kerak, modellarga qomat kerak, o't yoqishga o'tin kerak, uylanmagan yigitlarga xotin kerak, oq yoqqa chigit kerak, qizlarga jigit kerak, mashinalarga benzin kerak, pachka pulga rezin kerak, rassomlarga bo'yoq kerak, cho'ponlarga tayoq kerak, qo'chqorlarga qo'y kerak, qarliq xalqiga faqat yaxshi kun to'y kerak, savollarga javob kerak, qo'llar bo'sh bo'lsa, malol kelmasa, Fazliddinjon nishoniga bugun bor yo'g'i bittagina yaxshilardan qarsak kerak. To'ylar muborak bo'lsin, yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Endi do'stlar, yelkamizga yuklatilgan mas'uliyat va majburiyatdan foydalangan holda yoshlarimizni sevgilarini ramzlari bo'lgan nikoh uzuklari hamda shampan vinolari, yaxna ichimliklarini ulashib qolishlarini so'rab qolamiz. To'ylar yaxshi kunlar, xonadon sohibi sohibalarga muborak bo'lsin azizlar. Marhamat, nikoh uzuklari, shampan vinolari, yaxna ichimliklari, ajoyib shirinliklarni ulashib qolamiz. Sizlarga muborak bo'lsin.